Boshidan qancha bersinlar? Bir 4000 bersa bo'ladimi? Bo'ladi. 4000 bersangiz, mana shu mashinani sotib olishingiz mumkin. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Akmal Ojayev. Azizlar, bugun 3-mart, yakshanba, mashina bozoriga chiqdim. Sizlar uchun chiroyli, yaxshi, zo'r mashinalarni, eng asosiysi arzon mashinalarni syomka qilib videorolik taqlaganman. Videorolikdan boshidan oxirigacha tomosha qiling. Balkim aynan siz kutgan mashina chiqib qolishi mumkin. Va albatta kommentariyda o'z fikringizni yozib qoldirish yodingizdan chiqmasin. Do'stlarim, mashina bozorida mashinalar ko'pligi uchun videoroliklarni qismlarga bo'lib sizlarga ko'rsataman va kelgusi qismlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib yondagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Va albatta sizlar uchun qilayotgan mana shu mehnatlarim ma'qul kelayotgan bo'lsa, sizdan bitta like bo'lsin. Xullas, ko'p gapirmasdan videorolikni boshladik. 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. Do'stlarim, agar siz ham menga o'xshab oyiga normal soqqa qilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyda men omad ssilkasini qoldiraman. O'sha yerga kirib promokod Akmalni yozib, birgalikda normal soqqa qilaylik. Do'stlar, qora Spark so'raganlar uchun mana sizlarga Samarqand mashina bozoridagi eng yaxshi Sparklardan biri. Buni pozitsiyasi 2-pozitsiya, yili esa 2014, metan gazlari bilan ekan. Yurgani esa hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Yurgani 71 000 km yurgan ekan do'stlar. Mana ichki salonlarni ham birma-bir sizlarga ko'rsatib boray. Mana shunaqa Alcantar chexollar o'rnatilgan, ko'rib turibsiz, metan gazi ekan. Akajon, krilo qayerda kraskasi bor deysiz? Faqat bitta ichigida. Petnos ichiga o'tmagan, ha? Ichiga o'tmagan ekan. Metan gazlari bilan 65 talik balon, ha? Narxi necha pul so'rayapsiz, akam? Kam bora, kelishtirib ayting akajon. Endi shuncha men bir o'zim uchun emas, ancha insonlar nomidan aytyapman, aka. O'tib berasiz. Bo'ldi do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, mana shu qop-qora Spark 2-pozitsiyani sotib olishingiz mumkin. Yangi Spark so'raganlar diqqatiga do'stlarim, mana sizlarga 2016-yilgi 2-pozitsiya Spark do'stlar, metan gazlari bilan mana ko'rib turibsiz, metan gazlar o'rnatilgan. Yurganiga keladigan bo'lsak, 41 000 km yurgan ekan. Kraskasi esa do'stlar, faqatgina mana shu tarafdagi krilosi ozgina pitno bo'lgan ekan, almashmagan aka, pitno kraska qilingan. Xarasho, bir endi ichki salonlarni ham sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqaylikchi. Yo, bismillah rahmon rahim. Pozitsiyasi 2-pozitsiya ekan. Obshivkalardan boshlab sizlarga mashinada aylantirib ko'rsatib chiqay. Chexollar ko'rib turibsiz. Orqa taraflari yurganini ham hozir sizlarga ochib ocholmayapman. Qulog'imga ekan. Ko'rib turibsiz, 42 000 km yurgan ekan. Xo'sh, ana endi esa bagaj qismiga keladigan bo'lsak, bagajni ham bir ko'raylik. Mana metan gazlari o'rnatilgan. Metan gazlari bilan narxiga keladigan bo'lsak, hozir egasidan so'raymiz. Balonlari. Xo'sh. Aka, narxini hech bir so'rayapsiz, akam? 6200. Ha, kelishtirib ayting, akam. Chiroyli qilib berasizmi telefon qilishsa? Bo'ldi, gap yo'q. Ekranda nomer telefonlarni yozib qoldiraman do'stlar, bemalol telefon qilib 5000. Xarasho. Bo'lmasam kelishtirib chiroyli qilib berasiz aka, ekranda telefon nomerlar do'stlar, kim qiziqqan bo'lsa telefon qilishingiz mumkin. Qora Lacetti so'raganlar uchun do'stlar, mana sizlarga 2-pozitsiya Lacetti bu. Yiliga keladigan bo'lsak 2011-yil ekan. Kraskasiga keladigan bo'lsak, hamma joyi toza kraska ekan, faqatgina bagajni almashib yangi bagaj qo'yilgan ekan. Xo'sh. Balonlaridan boshlab sizlarga ko'rsatib chiqay. Qop-qora rangdagi 2-pozitsiya Lacetti. Ana endi esa saloniga o'taylik. Saloni qanday ekan? Ko'rib turibsiz, stiklo podyomniklarda. Taglaridan boshlab. Xo'sh, agar kluchi o'zida bo'lsa, 179 000 km yurgan ekan. Arqa salon, arqa taraflarini ham birma-bir aylantirib ko'rsatay. Ana endi esa siz bilan birgalikda bir kapotni ochaylik. Kapot qanaqa ekan? Xo'sh, kapot tagiga keladigan bo'lsak, do'stlar, metan gaz o'rnatilgan. Nechtalik balon akam? 100 talik. 100 talik balon o'rnatilgan ekan. Nech bir so'rayapsiz? 8 yarim deyamiz, kelishamiz. Ey, kelishtirib chiroyli qilib ayting aka, hozir telefon qilib olib ketishar aka. Ayting. 8200 bo'lsa, 8000 naqd bo'lsa, agar 8000, ha? 7500 bo'lmaydimi? 8000 deyaptilar do'stlar, ekranda nomer telefonlarni yozib qoldiraman. VQ varianti ham bormi, yo'qmi? Al, atirgan kelishaveramiz.
kelishaverasiz. Bo'ldi do'stlar, ekranda nomer telefon, любой variantni sotib olishingiz mumkin ekan, telefon qilib, mana shu qop-qora Lacetti'dan olishingiz mumkin. Do'stlar, o'tgan videorolikda ko'pchilik insonlar Cobalt so'raganlar uchun Samarqand mashina bozoridagi eng yaxshi Cobalt'lardan biri, mana ko'rib turibsiz, oppoqqina. Buni pozitsiyasi 1 do'stlar. Texpasportda 2013 bo'lsa ham, lekin salondan chiqqani 2014 ekan. Yurganiga keladigan bo'lsa, 46000 48000 yurgan ekan. Краскасы есть, друзья, 100% жауап, заводтан қандай чыққан болса шундай екен. Агар краскасы болса $1000 учырып берасыз. Ана. Хош, ана енді есе балонлардан бошлап, сіздерге айлантырып көрсетіп өтей. Хош, балонлардан, салон қысымлардан бір көрейік қана қандай екен. Хош, бұл, друзья, бірінші позициясы көріп тұрсыз. Ручка чалады, хош. Поликлары жоқ екен. Айлантырып көреміз. Бітті құлфын ашасыз ма? Mana do'stlarim, ko'rib turibsiz, 48000 km yurgan ekan. Xo'sh, benzindami bu aka yoki nimadami? Gaz qo'yilmagan, ha? Faqat benzinda yurgan ekan. Do'stlar, narxiga keladigan bo'lsak, necha so'rayapsiz akam? 8000 so'rayapman, kami bor. 8000 so'rayapsizmi akam? Kelishtirib ayting. Zapas qilar hali qo'yilmagan. Hali qo'yilmagan, ha? Kelishtirib chiroyli qilib aytgan aka, hozir telefon qo'yib ketsa. Ayting. Shu 7800 bo'lsa beramiz deb endi nima qilyapsiz? Oxiri 7800, ha? Bo'ldi gapi. Do'stlar, ekranda telefon nomerlarini yozib qoldiraman. Agar kimdaki mana shunaqa zavod rangdagi Cobalt kerak bo'lsa, telefon qilib mana shu mashinani sotib olishingiz mumkin. Do'stlarim, mashina bozoridagi eng arzon Lacetti'lardan biri, mana ko'rib turibsiz, 2006-yil chiqqan Lacetti, pozitsiyasi necha aka? 2-chi pozitsiyasi bu 1.6 motorligi, 1.8 motorligi. Do'stlarim, kraskasiga keladigan bo'lsak, 100% javob deyishapti kraskasi. Biron joyda kraska topsangiz, $1000 uchirib berar ekanlar, arzon qilib berar ekanlar. Balonlardan boshlab ko'ramiz, mana ko'rib turibsiz, balonlari yaxshi zo'r sostoyanda. Bordovi tsvet rangdagi 2-chi pozitsiya Lacetti. Xo'sh. Ana endi esa salon qismlaridan bir aylantirib, sizlarga ko'rsatib chiqay. Чехолла орнатылған көріп тұрыпсіз. Юргеніге келедіген болсак, 164000 километр юрген екен. 164000 километр. Хош. Бензинда ма, газда ма, нымады акам? Бензинам, газам бол. Метан ма, пропан ма? Пропан газ орнатылған екен. Нархын неш білді апса, ка? Келіштіріп айтын, ака, ол телефон қолып кетшады. Айтын, келіштіріп чуролі қып айтын. Bo'lishi 7200 ga beraman. Bo'lishi 7200 ha. Do'stlar, narxini ham eshitdingiz, 7200 dedilar. Agar kimda-kim qiziqsa, mana shunaqa Bordeaux rangdagi, zavod rangdagi Lacetti sotib olmoqchi bo'lsa, ekranda telefon raqamlar, telefon qilib sotib olishingiz mumkin. Do'stlarim, 8 mart yaqin ayolingizga mana shunaqa podarka qilsangiz agar zo'r bo'lar ekan. Hayitgacha do'stlar, sizlarga salomlarni ham yo'llab qolay. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Shukrullo akamiz barchangizga salom yo'llab qo'ygan. Ana endi esa do'stlar, miriqib tomosha qiling. Marhamat. Do'stlarim, avtomat korobka so'raganlar diqqatiga, mana sizlarga metallika rangdagi 2017-yilgi chiqqan 4-chi pozitsiya Spark bu do'stlar, ko'rib turibsiz. Faqat benzinda aka bu. Faqat benzinda ekan. Kraskasiga keladigan bo'lsa, 100% javob deyshapti. Agar biron joydan kraska topsangizlar, $1000 minus qilib berar ekanlar. Bo'ladimi? Ha, gapi ha. Javob ham o'shinga. Xo'sh. Ana endi esa mana do'stlarim, ko'rib turibsiz, avtomat korobka, chexola o'rnatilgan, 39700 km yurgan ekan do'stlar. Xo'sh, bu mashinada Veko varianti ham bor ekan. Hozir sizlar bilan birgalikda narxini ham so'raymiz, kelishtirib chiroyli qilib aytsalar kerak. Balonlarni ko'rib turibsiz, mana yaxshi zo'r sostoyanda turibdi. Arqasida mana shunaqa Mers faralar o'rnatilgan, stoplar 222-niki. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak, necha pul so'rayapsiz aka narxini? 200 so'rabdi aka. Aka kelishtirib ayting. Narxga bo'lsa yana kelishasiz. Vekupga ham variantlar bor, ha? Xuddi shunday. Vekupga ham variantlar bor ekan. Do'stlar, ekranda nomer telefonlarni yozib qoldiraman. Boshidan qancha bersinlar? Bir 4000 bersa bo'ladimi? Bo'ladi. 4000 bersangiz, mana shu mashinani sotib olishingiz mumkin. Qolganini vekup qilib. Do'stlar, mana sizlar uchun metallika rangdagi Nexa so'raganlar uchun 2003-yilgi Sons motorlik Nexa bir bu do'stlar, metan gazlari bilan ekan. Kraskasiga keladigan bo'lsa, hamma joy rodnoy chotki kraska ekan-u, o'zini kraskasi faqat mana kapotda ozgina pitno kraskasi bor ekan. Xo'sh, salon qismlarini birma-bir sizlarga ko'rsatib chiqay. Ko'rib turibsiz, stiklo podyomniklarda
tak kısımlarını hem aylantırıp sizlerge kursda yürgeni ise 3 kuruk yürgen iken maşın 3 kuruk aylantırı maşında sizlerge kurs atıp çıkay. Hoş bagajını açamız bagajını ağzı balonu hem kurbu telikken balonu kandayken balonu zakonu zor sastayında durdu. Hoş ana indi ise bana bu 100 talik balon atıva yok ki ha 100 talik balon koyulgen iken tak kısımlarını kurayalık sizler bilen bir gelik de kandayken tagini kurup durursa zakonu zor sastayında durdu. 2003 yılgi maşın. Hoş narkaya keledigen bulsak neç bir soru yapsın oğlum? 5 Keliştirip çürolikim narkına ayetin hakkı telefon numaralarınızı yazıp kaldırma op geçe. Tur yarım busu bir orası. Ahırı tur yarım ya. Dostlar ekranda numar telefonla yazıp kaldırma. Eğer kimde kim makul kıyken busu eğer. Maşu neksini satıp alışınız mümkün. Dostlarım bana sizler için op bokkına neksi. Bunun yılı 2013 yılgiyken Brolt motorligi. Bana dostlarım kurup durupsuz Brolt motor. Gidravlikas rul. Lekin biz kondisyoner, lüks biz kondisyoneri. Metan gazları bulan ekan dostlarım. Kraskasiga keladigan bo'lsa, kraskasi 100% javob ma'ki. Biron joydan petna topsak 1000 dollar benzin qilib berasiz. Tushirib berasiz. Xarasho, gap yo'q. Ana endi esa mashinada aylantirib sizlarga ko'rsatay. Yurganiga keladigan bo'lsak, yurgani 50 nechchi ming dedilar, esimda yo'q, hozir ko'ramiz. 53 ming kilometr yurgan ekan, ko'rib turibsiz. Standartna audio sistemasi, patologlardan sizlarga aylantirib ko'rsatay. Xo'sh. Metan gazi bor ekan. Orqasini ham sizlarga ko'rsatay. Orqasini ko'rib turibsiz, zapaskalari hali tushmagan ekan. Xo'sh. Narxiga keladigan bo'lsak, 80 talik, 100 talik balon ha bu? 80 talik. 80 talik balon turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, nech pul so'rayapsiz akam? 7300. Bo'ladiganini ayting, naqdini aka. Ichamizda o'z naqd aytganman. Hay, kelishtirib chiroyli qilib berasiz aka. 7300 deyaptilar. Kim agar qiziqqan bo'lsa, agar telefon qilib, podrobniy informatsiyani so'rab, mana shu mashinani sotib olishingiz mumkin. Dostlarım, ko'rib turgan Nexia'ngiz metallika rangdagi Sons motorli luks konditsioner ekan, gidravlika rul metan gazlari bilan ko'rib turibsiz. Yili esa 2013 ko'rib turibsiz do'stlar. Kraskasiga keladigan bo'lsa 100% javob dedingiz aka. Biron joydan kraska topsalar 1000 dollar minus qilib berasiz. Mayli. Gap yo. Xo'sh, balonlardan boshlab sizlarga mashinada aylantirib ko'rsatay. Salon qismlaridan aylantirib apchukalardan boshlab salonni ko'rsataman. Xo'sh. Yurganiga keladigan bo'lsa 48 ming kilometr yurgan ekan, ko'rib turibsiz. Endi esa bagaj qismini o'tib sizlarga ko'rsatib chiqay. Osman. Nimasini? Bagaj qismiga keladigan bo'lsak, do'stlarim, mana ko'rib turibsiz, bu 80 talik aka. 80 talik balon o'rnatilgan. Xo'sh, zapaskalardan boshlab orqa qismlarni nazar solamiz. Akam, narxi nech pul deyapsiz aka? 7000 deb. Kelishtirib chiroyli qilib ayting aka. Kelishaman. 6500 akam. Naqd. Naqd bo'lsa 6500 yozib qo'yaym aka. Ha? To'g'ri kelmaydim. Bo'ldi, bo'lmasa do'stlar 7000 dedilar, o'zlaringiz savdolashib agar ma'qul qilgan bo'lsangiz, telefon qilib, ekrandan nomer telefonlarga 6700 dan oxiri. Mana 6700 oxiri dedilar, telefon qilib, mashinani sotib olishingiz mumkin. Do'stlarim, mana shu tikochaga bir baho bering qanaqa ekan. Xo'sh, buni yiliga keladigan bo'lsak, yili 2000-chi yil ekan, kraskasiga keladigan bo'lsak, kraskasi 100% o'zini rodnoy kraskasi. Xo'sh, xarajati bormi yo'qmi, tog'am? Faqat benzin solish kerak. Faqat benzin solib haydash kerak, ha? Xarajati yo'q, ha? Gap. Bo'li gapi, balonlardan aylanib ko'rsatay. Xo'sh, apshipkalardan boshlab mashin 240 ming kilometr yurgan ekan. Endi do'stlar, aybga buyurmaysiz, sikonni uncha tushunmayman. Agar kimda kim qiziqsa yoki biron bir savollaringiz bo'lsa, telefon qilib, egasidan so'rab olishingiz mumkin. Mashinni men sizlarga ko'rsatib o'tyapman. Xo'sh, orqa qismlarini ham mana ko'rib turibsiz. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak, nech pul so'rayapsiz tog'am mashinda? 22 million. Oxiri 22 millionmi? Kelishtirib chur. Naq 20 bo'lsa beraverasiz. Ana do'stlar, naq 20 million bo'lsa beraver ekanlar, taglarini ham bir sizlarga ko'rsatib o'tay.
Ekranda nomer telefonlarni yozib qoldiraman. Agar kimda-kim qiziqsa, mana shu tikochani sotib olishingiz mumkin. Do'stlar, mana bu metallika rangdagi stikochani bir aylanib ko'raylik sizlar bilan birgalikda. Xo'sh, buni yili esa 97-yil chiqqan ekan. Mashin polnusi asvijit qilingan, lekin udarlar bo'lganmi, bo'lmaganmi aka? Bo'lmagan, faqat chiroyli qilish uchun asvijit qilgansan. Xo'sh, karmetal disklarda hozir aylantirib hammasini ko'rsatib chiqaman. Disklarni ham ko'rib turibsiz, yaxshi zo'r sostayanda turibdi. Oo, buni salonni qarang do'stlar. Bu boshqacha baribir. Xo'sh, chexollar o'rnatilgan, ko'rib turibsiz, orqa chexollarini ham. Yurganiga keladigan bo'lsak, 191 ming kilometr yurgan ekan. Aylantirib, patologlarni qarang, patologlari boshqacha qilingan. Xo'sh, bu benzindan ekan faqat. Benzinda yurilgan faqat mashin. Xo'sh, ana endi esa javobi chiqqani yo'q. Orqasini bir ochib o'ramizmi qandaydir? Kalit bilan-a bu. Ochiqmi? Yo, ochiqmas. Orqasiga keladigan bo'lsak, do'stlarim ko'rib turibsiz. Shuma izolyatsiya ham qilinganmi aka u mashin? Shuma izolyatsiya ham qilingan ekan, zapaskalari turibdi. Akam narxi nech bilyapsiz aka? 25 million. Bo'ladiganini ayting aka. 24 million naqd bo'lsa beraverasizmi? Naqd bo'lsa 24 million beraverar ekanlar. Do'stlar, mashinni aylantirib ko'rsatyapman sizlarga. Agar kimdaki ma'qul qilgan bo'lsa, agar telefon qilib egasi bilan podrobniy informatsiyani so'rab, mana shu tikochani sotib olishingiz mumkin. Mashinda hech qanaqa xarajati yo'q ekan, faqat benzin solib haydash kerak. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, ana endi esa pul toparman mashinalarga keldik, mana ko'rsating. To'g'risi gap do'stlar, pul toparman mashinalarni men uncha tushunmayman, lekin sizlarga qo'limdan kelgancha narxdan olsin ko'rsatishga harakat qilaman. Boshladik. Ko'rib turganingiz Hyundai Porter'ingiz 2008-yilgi chiqqan dizellik mashina ekan, solyarkada yurar ekan do'stlar. Yurganiga keladigan bo'lsak, 51 ming yurgan desan, 51 ming yurgan. Xo'sh, aylantirib mashinani sizlarga ko'rsatib chiqay, balonlardan boshlab. Ana endi esa salon qismini ham bir ko'raylikcha. Yurgani mana do'stlarim, ko'rib turibsiz, 51 ming kilometr. Endi aybga buyurmaysizlar, men uncha tushunmayman bu otinmayda pul toparman mashinalarga. Lekin sizlarga aylantirib ko'rsataman, telefon nomerlarini yozib qoldiraman. Biron bir savolingiz bo'lsa, agar so'rab, telefon qilib so'rab olishingiz mumkin. Xo'sh, egasi aytayaptilarki, dokumentalni 1 tonnagacha ko'taradi, lekin otinmayda 3 tonnagacha ko'tarsa bo'lar ekan. Ortsa bo'lar ekan, to'y. Xo'sh. Bu konditsioner bilan, a? Qarada, konditsioner bilan, a bu? Xolodilnik. Xolodilnikda bu. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak, do'stlarim, narxini 11 ming so'rayaptilar. Yana kelishtirib chiroyli qilib beraman dedilar. Xo'sh, ana endi esa aylantirib ko'rsatay. Akam, urilgan biror joyi bormi yoki urilmagan? Do'stlarim, telefon raqamlari ekranda, telefon qilib dopolnitsiyaviy informatsiyani so'rab, narxini 11 ming dedilar. Mana shu mashinani sotib olishingiz mumkin. Do'stlarim, mana ko'rib turganingizdek, mana shunaqa Samosval, Gazel, mana shunaqa pul toparman Hyundai Porter shularni atrofida yuribman. Egalaridan borib so'rab, masalan, mashinangizni reklama qilayman, internetdan sotamizmi, ko'rsatay odamlarga desam, agar ko'pchiliklari yo'q, kerak emas deyaptilar. Endi aybga buyurmaysizlar. Mana men kelib yuribman, lekin hech qaysi egasi ruxsat bermayapti. Ana endi esa boshqa mashinalarga o'tamiz. Do'stlar, lekin narx-navoni so'rab chiqdim. Samosvallar ham, Zillar ham 10 ming, 11 ming atrofida ekan. Gazellar 9-9,5 ming atrofida. Hyundai Porterlar esa 11 ming, 10 ming atrofida ekan. Ana xolos, do'stlarim, shu bilan video roligimiz o'z yakuniga yetdi. O'ylaymanki, sizlarga ma'qul bo'ldi. Ikkinchi qismlari, uchinchi qismlari hali montaj bo'lyapti. Montaj qilyapman. Xudo xohlasa, tez orada chiqadi. O'tkazib yubormang, sizlar bilan Akmal Urjayev bo'ldi. Kelgusi video roliklarda uchrashguncha omon bo'ling, o'zingiz va oila a'zolaringizdan asrang. Va albatta kanalimga obuna bo'lib, yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Va ma'qul bo'layotgan bo'lsa, sizdan bitta like bo'lsin. Sog' bo'ling.